Assalomu alaykum. Men Buxoro shahridagi 20-maktabning kimyo fani o'qituvchisi Hasanova Dilshod ekranda bo'laman. 2024-2025 o'quv yili so'ngida mening kimyo fanidan 7-8 sinf o'quv dasturidagi ayrim mavzularni 4K va 5E modelda rejalashtirish bo'yicha metodik qo'llanmam respublika miqyosida ommalashtirildi. Hozir sizning e'tiboringizga mana shu metodik qo'llanma yuzasidan taqdimotimni havola etmoqchiman. Endi sizga metodik qo'llanmaning asosiy maqsadi va vazifalari haqida gapirib bermoqchiman. Metodik qo'llanma kimyo fanidan 7-8 sinf o'quv dasturidagi ayrim mavzularni 4K va 5E modelida rejalashtirish bo'yicha ustozlarga ko'mak berish maqsadida yaratilgan. Metodik qo'llanmada asosiy e'tibor kimyo darslarini 4K va 5E modelida qanday rejalashtirish kerak, o'quvchilarni qanday o'qitish kerak degan muammoli savolning yechimiga qaratilgan. Ko'p yillik tajribaga asoslangan holda yaratilgan mazkur metodik qo'llanmada mavzular kesimida darsning har bir bosqichini tashkillashtirish hamda baholash bo'yicha qiziqarli takliflar kiritilgan. Tegishli taqdimotlar, o'quv filmlari, baholash varaqalari, tarqatma materiallar muallifning Classroom'dagi shaxsiy sahifasiga joylashtirilgan. Ular bilan siz tegishli havolalar orqali tanishishingiz mumkin. Men sizga taklif qilayotgan metodik qo'llanmaning mexanizmi quyidagicha. U zamonaviy kimyo ta'limining e'tiborga loyiq jihatlari haqidagi ma'lumotlar bilan boshlangan. Unda 4K modelining tuzilmali tahlili keltirilgan bo'lib, aynan shu modelda ammiak olish va u bilan tajribalar o'tkazish mavzusi ishlanmasi kiritilgan. Shuningdek, 5E modelining tub mohiyati izohlanib, shu modelda tayyorlangan 6 ta dars ishlanmasi joylashtirilgan. Dars ishlanmalarini yaratish jarayonida turli davlatlarning darsliklarini ham batafsil tahlil qilib chiqdim. Darsning har bir bosqichini tashkillashtirishda yuzaga keladigan, o'qituvchini o'ylantiradigan muammolarning yechimini topish maqsadida izlandim. O'quvchini mantiqiy fikrlashga, izlanishga undaydigan hamda olgan bilimini amaliyotda qo'llay olishi uchun qulay bo'lgan, tekshirish uchun ko'p vaqt talab qilmaydigan topshiriqlarning turli tiplarini aynan shu adabiyotlardan tanladim. Qo'llanmadan foydalanish orqali quyidagi mavzular bo'yicha dars jarayonlarini 4K yoki 5E modelda shakllantirish mumkin. Bular 7-sinfda atom va uning tuzilishi, kislotalar, eruvchanlik yoki eritmalar, suvning agregat holatlari va tabiatda aylanishi, 8-sinfda ammiak olish va u bilan tajribalar o'tkazish mavzusini 4K modelida, kristal panjaralar yoki sulfat kislota mavzusini esa 5E modelida rejalashtirish bo'yicha tavsiyalarga ega bo'lish mumkin. Metodik qo'llanmaga kiritilgan har bir mavzu bo'yicha tegishli topshiriqlar tanlangan va birinchi navbatda 5E modelda tayyorlangan darslarda maxsus jalb qiluvchi o'ziga xos topshiriqlar berilgan. Shuningdek, dars davomida o'quvchilarning bilimini baholash, ularning bilimini mustahkamlash maqsadida ham turli xil baholash topshiriqlari taklif etilgan va shuni aytish lozimki, biror bir darsda taklif etilgan topshiriq keyingisiga o'xshamaydi va topshiriqlarning jami yig'indisi 10 ballni tashkil qilishi belgilab berilgan. Hozir e'tiboringizga 8-sinf dasturiga tegishli kristal panjaralar mavzusidagi darsning tuzilmasini havola etmoqchiman. Ushbu dars ishlanmasi 5E modelida tayyorlangan va bunda engage bosqichida image analysis, ya'ni tasvirlar tahlili amalga oshiriladi va o'quvchi bunda 2 ball to'plash imkoniyatiga ega bo'ladi. Ikkinchi bosqichda esa explore bosqichida fill in the table, ya'ni mavzuga tegishli ma'lumotlarni tinglash barobarida maxsus jadvalni o'quvchi to'ldirib boradi. Unda ham u 2 ball to'plash imkoniyatiga ega bo'ladi. Uchinchi bosqich explain bosqichida u kompetensiyaviy topshiriqni bajaradi va explain to me, ya'ni menga tushuntiring topshirig'ini bajaradi. Bunda ham 2 ballik topshiriq tavsiya etiladi. Elaborate bosqichida esa make by hand, ya'ni STEM amaliyoti bilan bog'liq holda kristal panjaralarning modellari o'quvchilar tomonidan yaratiladi va bu topshiriq 4 ball bilan baholanadi. Darsning so'ngida evaluate bosqichida esa o'quvchilarning ballari javob varaqalarida yig'ib hisob-kitob qilinadi.
Ushbu slaydda kristal panjaralar mavzusini 5i modelda rejalashtirish bosqichlari batafsil yoritilgan. Bu yerda jalb qiluvchi topshiriq ham, o'quvchilarning javoblar varaqasi qanday tartibda tahlil qilinishi ham batafsil izohlangan. Endi e'tiboringizga 4K modelida tayyorlangan ammiak olish va u bilan tajribalar o'tkazish mavzusi haqidagi ma'lumotlarni havola etmoqchiman. Dars aynan tanqidiy fikrlash, ya'ni kritik fikrlash bosqichi bilan boshlanadi. Bunda ammiakka tegishli ma'lumotlarni o'z ichiga olgan fact checking topshirig'i, ya'ni faktlar tahlili topshirig'i taklif etiladi. Ushbu topshiriqda ammiakka tegishli bo'lgan ma'lumotlarni o'quvchi ajratib olishi va ularni tanlashi talab qilinadi. Topshiriq 2 ball bilan baholanadi. Ikkinchi bosqichda kreativ fikrlash bosqichida hayot bilan integratsiya topshirig'i amalga oshiriladi. Topshiriq uchun maxsus varaqalar o'quvchiga tarqatilib, u yerdagi jadval to'ldirib borish talab qilinadi. Bu topshiriq 7 ball bilan baholanadi. Uchinchi bosqichda kollaboratsiya bosqichida o'quvchilar juftlikda, hamkorlikda tajriba o'tkazishadi va ammiakning konsentrlangan xlorid, sulfat va nitrat kislotalari bilan reaksiyasini amalda kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishadi. 4-bosqichda esa kommunikatsiya bosqichida vaziyat tahlili topshirig'i bajariladi va bunda o'quvchi vaziyatni tahlil qilgan holda maksimal 1 ball to'plash imkoniyatiga ega bo'ladi. Demak, jami dars davomida 10 ball to'plash imkoniyati bolaga yaratib beriladi va dars so'ngida barcha ma'lumotlar hammasi umumlashtirib xulosalanadi. Mavzularga doir ma'lumotlar bilan siz batafsil quyidagi havolalar orqali tanishishingiz mumkin. Ushbu havolalar Classroom'dagi maxsus sahifaga tegishli. U yerda darslarga tegishli taqdimotlar, mazmunnomalar, shuningdek video o'quv qo'llanmalar ham joylashtirilgan. Taqdimotim so'ngida sizga shunday demoqchiman. Men sizga taklif etayotgan ushbu metodik qo'llanma kimyo darslari sifati, o'quvchilar bilim darajasini oshirishga oz bo'lsa-da xizmat qilsa, men o'z oldimga qo'ygan maqsadimga erishgan bo'laman. Zero, o'rganish hech qachon to'xtamasligi kerak. Chunki har bir yangi kunga yangi bilim kerak. Yangi hayot, yangi kun va yangi O'zbekiston ta'limi taraqqiyoti yo'lida barchangizga kuch, quvvat va albatta salomatlik tilab qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.